Bunisi bu tilla ekan bu. Man proba qildim, mana bu yerga surtdim. Surtganimda bir xil turdi. Agar eslaringizda bo'lsa, yana ham tushuntiraman. Yodni olasizlar, yodga shuni surtasizlar. Mana sariq narsa, mana sariq bo'ladigan. Yodni surtsanglar, o'shanga 5 minut kutib o'tirasizlar, 5 minut. Keyin 5 minutdan keyin toza latta bilan shuni artasizlar. Agar dog' bo'lib qolsa, u tilla emas, u hech narsa emas. Tushuntira oldimmi, xalqim? Bu yana aytaman. Mana yerga yodni surtasizlar sariq joyiga, ama qayerga bo'lsa sariq. Masalan, mana sariq, mana. Mana ko'ryapsizlarmi? Sariq. Ana shuning ichiga yodni to'kasiz, ozgina quloq tozalayotgan pastacha bo'ladi. Tan aptekalarda sotadi. Yod o'zi arzimagan pul, o'zi bir 2000mi 3000 turadi. Ana sarig'iga shunday to'kasizlar. To'kkanlaridan keyin yo qorayadi, yo bir bora bo'lib ko'rinadi. Agar qoraymasa, hech narsa bo'lsa, latta bilan bunday artlasanglar, u oltin bo'ladi. Yodlaridan chiqarmanglar. Mana shu narsa ko'rgan bo'lsanglar, mana shunday narsa. Bu mana bunday soatlardan chiqadi. Mana ko'ryapsizlarmi? Mana hozir man bosib ochib ko'rsataman. Hozir. Hozir ko'rsataman qayerdan ochiladi bu. Hozir bir minut, xalqim. Mana. Ko'ryapsizlar, mana ko'rib olinglar. Ko'rdinglarmi? Bu натуральный tilla soat bu ham. Man buni probasini ko'rdim, mana ortda rasmi bor. Mana orqa tomoni. Orqasi ham ochilsa kerak, manimcha, lekin ochaman dedim, ochmadim. Mana yana. Ko'ryapsizlarmi? Ko'rdinglarmi? Mana. Mana shuniki, mana buniki, mana oldi. Oldi ana shuniki. Ko'rdinglarmi? Bu bo'ldi. Mana обзор qilgan soatimiz mana bu. Mana buniki. Mana bu temir, mana bu soatimizniki. Buni ko'rdik. Mana bularni ko'rgan bo'lsanglar, mana shularni. Keyin bu ko'pincha aytyapti, ko'plar mana bu lentani ko'ryapsizlar? Mana kompyuterniki mana. Ko'ryapsizlarmi? Lentasi. Mana bu lentani taylamanglar. Mana bu yerga yaltirab turibdi. Buni ham taylamanglar. Bu kuydiriladi. Hali buni video qilib chiqaraman, Xudo xohlasa. Mana hozir men kompyuterimiz bor. Mana buzganman, mana kompyuter. Ko'ryapsizlar, mana sariq joy, mana. Mana hozir telefonni ochib ko'rsatishim mumkin. Mana обзор ini qilib sizlarga ko'rsatyapman, mana. Ko'ryapsizlar. Buni alohida mana kesib olasizlar, mana tangachalari ham bor. Ko'rdinglarmi? Mana uni diodlari ham bor. Mana bu kompyuterniki agar bilsanglar. Kim tushunsa, mana shu kompyuterniki, mana. Ko'ryapsizlarmi? Mana kompyuterniki. Endi ko'pincha ko'p savol beradi, mana bularni ko'rsatyapti. Mana xalqim, e'tibor bering. Mana bunday narsani.